Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Barchangizni kirib kelayotgan Qurbon hayiti bilan chin qalbimizdan muborak bot aytaman. Bugun Arafa, albatta Arafa kuni albatta biz o'zbeklar osh tayyorlaydi va o'sha oshni qo'noq-qo'shniga, yaqin birodarlarga, qarindosh urug'lariga tarqatadi. Shunday ekan, men ham o'zim tayyorlaydigan oshimni retseptini siz ijtimoiy tarmoqdagi do'stlarga ulashmoqchiman. Mana oshimizni har doim ishlatadigan o'sha go'shtlarimiz, guruchlarimiz, sabzilarimiz, lekin meni oshimni boshqa oshlardan farqi shundaki, men oshga bedana go'sht qo'shaman. Bedana tuxumi, tovuq tuxumi va qiyma go'shtlarini qo'shaman. Bu oshimizning nomini biz albatta oldingi zamonda xonlar, amirlar davrida yashaganmiz. Albatta ular davrida xuddi shunday oshlar pishirgan. Shunday ekan, bu oshimiz nomini amirlar va xonlar oshi deb nomlaganmiz. Oshimiz juda ham mazali va ko'rib turganingizdek go'zal bo'ladi. Agar sizga qiziq bo'lsa, bizni kuzatishda davom eting. Hurmatli yurtdoshlar, mana bugun oshimizni ajoyib aktyor ukamiz, shogirdimiz, talabamiz Hamza Rustamzoda bilan birgalikda davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Ezi deganmi? Zahratamı ve nafakat muhlisleri, Girgittonlu muhlisleri. Bugün bana Arafa günü neyseken bu kollardan, anca illeden bir hoş giyemez, cüda kollar işleden, hoş bopliydiler, maromi yetkizatla hoş pişirişe. Bana az itibar vergen bu seyle, bana bir denelerini içige, kime güçlerini cöyle yapmaz. Bu pasenken, bana tok var yine, şu vadiydi, kevartakliydi, kevartaklerini içige, qiyma go'shtlardan o'rab, qalampirlari bilan mana tuxumu, bedana tuxum, bedana go'sht, dumbayoq go'sht, sabzi guruchdan shunaqa bir zo'r, chiroyli, mazali osh bo'ladi, xudo xolasa. Og'zimizda mazasi qolib ketadigan oshlardan yana bittasi bo'ladi, xudo xolasa bugun. Hammanglarga bayram muborak bo'lsin. Azizlar, yana bir narsani aytib qo'yay, tuxumni oldin qaynatib olamiz.
aziz yurttaşlar, kuzatuvchilar. Meni oshimni yana bitta sir taraflardan bittasi. Qaynatib boshladik. Mana aziz do'stlar, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, tuxumimiz sekin astalik bilan, ya'ni tilla rangga kirib bordi. Ya'ni hali ko'chada hammamiz olib yeymiz, gumma deymiz, gumma shakliga keldi. Buni o'zini ham xuddi shunaqa shaklda qilib mehmonlarga tortishlar ham bo'ladi. Bu ham o'zgacha, o'zgachadan, o'zgacha mazza beradi. Ana endi suvaylarimizni ozgina qovurib olamiz. Suvaylarimizni ozgina qovurib oldik. Ana endi piyozimizni ham tashlasak bo'ladi. Albatta piyozimiz oshimizga rang berish uchun uni shunday rang holatiga keltiramiz. Ana piyozimiz qovurib boshlaymiz. Azizlar, to'g'ri, oshimiz ko'proq vaqtni egallashi mumkin, lekin shoshilmasdan, mehr berib, masalanlarda ayamasdan solib pishirsangiz, haqiqatan bir to'yi oshingiz. Bugun Rahman aytardi, kambag'alni bir to'ygani boy bo'lgani degandek, ana shu maqolga amal qilgan holda go'shtlarimizni tashlaymiz. Ham dumbamiz bor, dumbamizni ham tashlab. Azizlar, men har doim oshxonada aynan sabzini solgandan keyin tuz solaman va zira solaman. Keyin suv qo'ygandan keyin yana bir marta tuzini, ya'ni navagini ko'rib turib, yana o'shinga yarasha tuz va zira solaman, damlaydigan zira solaman. Sizlarga ham tavsiyam shuki, qovurilayotganda, ya'ni sabzini o'zini suvi so'kib chiqadi, go'shti o'zini suvi so'kib chiqadi, o'shanda zira ular bilan ham aralashadi. Ana undan keyin suv solganimizdan keyin qaynagandan keyin yana bir so'kib chiqqan paytda yana zira solsak, yana zira ta'mi suvi chiqadi. Shu bilan shu suvni shimgandan keyin boshda zira ta'mi chiqadi. Endi ko'pchilik aynan damlayotgan paytda soladi, lekin meni osh pishirish uslubim endi ko'pchilik aynan oshpazlar yoki qiziqadiganlar qancha gramdan guruch, qancha gramdan tuz, qancha gramdan zira solasiz deb savol berish ham mumkin. Lekin biz endi professional oshpaz bo'lmaganligimiz uchun ko'z orqali, ya'ni chamalab sola beramiz. Bir chimdim olamiz. Oshimiz ko'proq bo'lgani uchun yana ozgina solamiz. Mana oshimiz sekin-astalik bilan qovurilib bormoqda, ya'ni qovurimiz. Endi sekin-astalik bilan suvni quysak ham bo'laveradi. Lekin suv quyishdan oldin sizlarga bir narsani eslatib qo'yay. Boya pishirgan bedanalarimizni sovuramiz. Bedanalarimiz ham o'sha boshqa mahsulotlar bilan birgalikda qaynaydi. Mana shu bedanalarimiz. ما
Mana oshi yaqindan tomosha qilinadi birinalarini. Va endi oshimiz tayyor bo'laveradi, qovurilaveradi. Biz ungacha endi bekasidan ham ikki og'iz beysigan faqlar deyishdamiz. Assalomu alaykum. Hurmatli bizni tomosha qiladigan aziz muxlislar. Bizani shef bo'g'rimiz bugun biz uchun atab hayitli qilib oshlarni beryaptilar. Sizga bir sir ochaman. Mana man degan o'zbek oshpazini dog'da qoldirgan umr yo'ldoshim bor. Bundan faxrlanaman. Va barcha-barchalaringizni bugungi hayit ayyomidan chin yurakdan tabriklayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Do'stlar, mana oshimiz juda ham chiroyli rangda, chiroyli hidlar bilan, shirin hidlar bilan qovurishda davom etmoqda. Ana endi bunga azizlar, men oshimni yana bir so'rasam qolgan biri, mana men o'zim aslan Andijonning asakasidanman. Bizda buni kavartay deydi. Toshkentda tok deyiladi. Tok oshib qilishadi. Alohida u ham juda mazali. Do'lmalarga ham solishadi. Bilsangiz kerak. Ana o'shani boyagi kiyimlarga o'xirab, uni ham oshimizga solamiz. Va undan tashqari, mana o'zimizni yarim dori, ya'ni qalampir. Shu qalampirning ichiga mana ko'rib turganingizdek do'lmalar solganmiz. Yana ham maza berish. Lekin buni solayotganda ehtiyot bo'lishingiz kerak, chunki bilasizlar, qalampirimiz achchiq bo'ladi. Shuning uchun tepa qismini qozonni teparog'iga chiqarib qo'yasiz. To'laligicha qozonni ichiga tiqmaysiz, chunki buni achchig'i oshga chiqib ketib qolsa, oshingiz zahar bo'lishi mumkin. Shunisidan ehtiyot bo'lasiz. Birinchi bo'lib tokimizni solamiz. Soq qo'ysak va undan keyin mana qalampirimizni ham sekin asabidan hurmat bilan joyiga joylashtiramiz va bu qalampirimizni ham hurmat bilan joyiga solamiz. Albatta bular parda va o'sha issiqda, suvida chiroyli maza beradi o'shinda. Hurmatli do'stlar, mana oshimizni damlaydigan payt ham yetib keldi. Xudoga shukr, og'izlarimizni ham ochib oldik. Tutgan ro'zalaringizni Alloh bergan. Sekin asalimni endi damlaymiz. Azizlar, damlaydigan paytimiz keldi. Ana endi damlashdan oldin bedanalarni oshni o'rtasiga joylashtirib, uni yurishga ko'mib qo'yamiz va ustidan sement tomirchani yopib damlaymiz. Azizlar, oshimizni damlab qo'ydik. Xudo xolisa soat 15:20 minutda oshimiz tayyor bo'ladi. Aziz do'stlar, oshimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Xudo xolisa oshimizni mana shu laganga suzamiz. Bu laganimizni Mohir usta Odambay og'a degan xorazmlik hivada
Xivada istiqomat qiladigan mashhur usta bor. Ana shu ustamiz bizga sovg'a qilib jo'natgan. Oshimizni mana shu uyga suzamiz. Ketdik. Mana aziz do'stlar, oshimiz ham va nihoyat tayyor bo'ldi. Barchangizga yoqimli ishtaha tilaymiz. Marhamat.